Siz O'zbekiston xalq yozuvchisi Odil Yoqubovning ayrim hikoya, qissa va romanlarini o'qigansiz. Uning asarlari asosida tayyorlangan ko'p qismli videofilmlarni ko'rgansiz albatta. U hozirgi o'zbek adabiyotining atoqli vakillaridan biridir. Bo'lajak yozuvchi 1926-yil 20-oktyabrda hozirgi Janubiy Qozog'iston viloyatiga qarashli Qarnoq qishlog'ida tug'ilgan. O'sha yerda o'rta maktabni tugatib, armiya xizmatiga ketgan. U armiya safarida chaqirilganida 2-chi jahon urushi tugash arafasida edi. Shu payt Yaponiya davlati bilan urush boshlanib, Odil Yoqubov ana shu urushda ishtirok etadi. 1950-yillarda u armiya xizmatidan qaytib, O'rta Osiyo davlat universitetining filologiya fakultetida o'qiydi. So'ngra turli yillarda O'zbekiston yozuvchilar uyushmasida, Literaturniya gazetasida, O'zbek film kinostudiyasida, nashriyotlarda ishlaydi. 1982-1987-yillarda O'zbekiston adabiyoti va san'ati gazetasini, 1987-91-yillarda Respublika yozuvchilar uyushmasini boshqaradi. Keyin O'zbekiston atamalar qo'mitasi raisi, so'ngra Markaziy Osiyo xalqlari madaniyati assambleyasining birinchi vitse-prezidenti lavozimida faoliyat yuritadi. Odil Yoqubovning birinchi yirik asari Tengdoshlar qissasi 1951-yilda bosilib chiqdi. 1956-yilda adibning Ikki muhabbat nomli kitobi nashr etildi. Keyin Birin-ketin muqaddas, Bir feleton qissasi, Qanot juft bo'ladi, Billur qandillar nomli qissalari chop qilindi. Odil Yoqubov respublikamiz teatrlarida sahnalashtirilgan Aytsam tilim kuyadi, aytmasam dilim, Yurak yonmog'i kerak, Chin muhabbat, Olma gullaganda va boshqa pesalar muallifidir. O'zbekiston xalq yozuvchisi Odil Yoqubov Ulug'bek xazinasi romani uchun respublika davlat mukofotiga sazovor bo'lgan. 1994-yilda Do'stlik, 1998-yilda esa El yurt hurmati ordeni bilan mukofotlangan.